Murodjon aka. Aka, Aka nima yeymiz? bugun siz tayyorlab bering, chiroyli qilib bitta pitsa qilib bering uka. Bo'pti aka. Pizzamizni boshlaymiz, xamirimizni olamiz. Tomatli sousimizdan solamiz. Mozzarella sirimizdan solamiz. So'slarimizni testamiz tayyor holga keldi. Endi uning ustiga ovushlarimizni solamiz. Bolgarskilarni qo'yib chiqamiz. Qora olivkilardan ham qo'yib chiqamiz. Ustidan cherry pomidorlarimizni solamiz. Oxirida makka cho'qorimizni ustiga sepib qo'yamiz. Do'stlar, pizzamiz tayyor. Endi buni pechkaga solamiz. Do'stlar, pizzamiz tayyor. Pizzamiz tayyor. Endi buni Murod akaga beramiz. Murodjon aka, mana oling pizza. Qani ukam, bir tatib ko'raylikchi. Pizzadan rahmat ekan, mazza qilib yeymiz ekanda. Mana qarang. Вообще-yu. Bomba ukam.